Qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatuvchi obunachilarimiz, Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Kazan Ufa yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Hozir ayni damda avtobusning ichki qismidamiz. Yo'lovchilarimizda посадка jarayonlari tugab, joylashib olishgan oldi hamda orqa o'rindiqlarda. Bemalol ko'rishingiz mumkin, hozir yo'lovchilarimiz ham Kayfiyat a'lo darajada. Hozir yuradi, hozir. Hozir yuradi. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Moskvaga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? Sizga to'g'ri keldimi? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Rahmat. Unda sizga oq yo'l tilaymiz, yaxshi bo'ling. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Moskvaga bilet narxlarimiz qancha bo'ladi? 860. Biletni qayerdan xarid qildingiz? Chetda, kassada. Ha, kassadan. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Rahmat. Qonuniymi? Qonuniy. Qonuniy o'xshayapti. Oy, Qonuniy. Qonuniy. O'zingiz- Birinchi marta ketishlari Ha, ekan. birinchi marta Birinchi marta. Mayli, birinchi marta bo'lsa ham Qonuniy. biletni chiptaxonani o'zidan oldingizmi, Ha. kassadan? Kassadan oldik. Qonuniy. Assalomu alaykum, qayerga ketasiz? Moskvaga bilet qayerdan xarid qildingiz? Kassadan. Oldin Qonuniymikan? foydalanganmisiz? Oldin avtobuslardan foydalanganmisiz? Ha, birinchi marta. Hozir qulayliklar qanday, sizga to'g'ri keldimi? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Aha, mayli, unda sizga oq yo'l tilaymiz, yaxshi. Assalomu alaykum. Moskvaga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? 865. Boshqalarga ham tavsiya qilarmidingiz? Bilet narxlari o'zi sizga qulay keldimi? Oldin ham avtobusdan foydalanganmisiz? Rahmat, unda sizga oq yo'l tilaymiz. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Agar sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslaridan qatnashni xohlasangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, yetarlicha savollaringizga javob olishingiz mumkin va joyingizni turoq qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.